BBC Jahon xizmatining o'zbek tilidagi dasturi Afg'oniston, mintaqa va jahon yangiliklari bilan davom etadi. Internetdagi adresimiz bbcuzbek.com. BBC London. Assalomu alaykum, bu BBC London. Afg'oniston uchun maxsus dasturda siz bilan Parvin Fayz. Bugun dushanba, sunbala oyining 1-kuni. Bugungi barnomada Taxor viloyatining Xojag'or tumani Taliban tasarrufidan chiqarilgan. Xojag'or xudoda qosta suqut esa Talibanlar hujum keltirsa biz soyga, endi imkoni bor Taxor ham suqut esa tavajjuh qilmasa deganlar. Foryobda bir yosh yigitni boshi kesilgan. Uchinchi tillar ravnaqi uchun nima qilish lozim? Mavlono Jaloliddin Muhammad Balxiy haqida xalqaro seminar. Bularni bari BBC to'lqinlarida. Jahon yangiliklari bilan tanishing marhamat. Xalqaro mahkamaga tortilgan islomchi guruh a'zosi Timbuktu shahrida jahon madaniy merosi hisoblangan binolarni vayron etishni uyushtirganlikda ayblovlarni tan oldi. Ahmad al-Faqi al-Mahdi 2012-yili 9 qadimiy maqbarani vayron etishga bosh qoshlik qilganlikda ayblangandi. Rusiya Suriyadagi havo hujumlarini amalga oshirishda Erondagi qarorgohdan foydalanishni to'xtatgan. Avvalroq Eron mudofa vazirligi Rusiya u yerdagi havo qarorgohidan foydalanayotgani haqida oshkor etgani uchun tanqid ostiga olgandi. Hindistondagi Ganga va yana qator daryolar suvi xavfli darajaga ko'tarildi. Toshqinlar oqibatida 10 minglab insonlar uylarini tashlab chiqishga majbur bo'lganlar. Mamlakat shimolidagi 5 viloyatda yirik hududlar suv ostida 30ga yaqin inson halok bo'lgan. Turkiya tashqi ishlar vazirining aytishicha, Doish guruhi Suriyaning shimoliy hududlaridan batamom yo'qotilishi zarur. Mavlud Chavusho'g'li bu haqda Suriyadagi isyonchilar Doish nazorati ostida bo'lgan Jarablus shahrini ozod qilishga tayyorgarlik ko'rayotganlar haqidagi xabarlar manzarasida aytmoqda. Siz BBC to'lqinlarida jahon yangiliklari bilan tanishdingiz. Dasturimizni Afg'onistonga oid mavzular bilan davom ettiramiz. Bugun ertalab Taxor viloyatining Xojag'or tumani Taliban nazoratiga o'tgan edi. Biroq necha soatdan so'ng qayta davlat kuchlari nazoratiga kiritildi. Taxor hokimiga ko'ra, Taliban Qunduzdagi davlat qurol va aslahalardan foydalanib, jang jibhasiga kelishib, xavfsizlik kuchlarini g'ofilgir qilishib, postalarni tasarruf qilishgan edi. To'qnashuvlar hozir Qunduz va Taxor orasidagi chegara nuqtalarida hanuz ham davom etmoqda. Bu to'qnashuvlarda talafotlarga oid xabarlar ham bor. Tafsilotlar bilan hamkorim Mubin G'afuriy. Taxor viloyatining mahalliy maqomlariga ko'ra, davlat kuchlari Xojag'or tumani nazoratini keng harbiy amaliyot o'tkazishi bilan Talibondan qaytarib olgan. Taxor viloyatining viloyat hokimi Muhammad Yosin Ziyoning BBC'ga aytishicha, Taliban dushanba kechasi soat 2 da Qunduzda davlat kuchlaridan qo'lga kiritgan tonglar bilan Xojag'ordagi jang jabasiga yaqinlashgan va xavfsizlik kuchlari ularni davlat kuchlari gumon qilib ortga chekinishgan. Shuningdek, Taxor hokimi Taliban bu tonglar bilan davlat kuchlarini g'ofilgir qilib, xavfsizlik postalarini tasarruf etib, shaharni bostirib kirishgan deydi. Ziyo janoblarining aytishicha, Mavoriy ko'chadagi davlat kuchlari Talibanga qarshi shiddat bilan amaliyot boshlagan va ertalab soat 9 atrofida shahar nazorati davlat kuchlari qo'liga tushgan. Ayni holda Taxor viloyatining viloyat hokimi so'zchisi Sunnatullo Temurning BBC'ga aytishicha, ro'y bergan to'qnashuvlarda Talibanga og'ir talafot yetkazilgan, lekin talafotlar raqami hozirgacha aniq bo'lmagan. Ammo Talibanga tegishli 6 jasad urush maydonida qolgan. Shuningdek, Temur janoblari bu to'qnashuvlarda amniyatik kuchlardan ham talafot borligini tilga oladi. Muhofizi o'lib shahid bo'lgan 5 nafar ham yaralangan va 3 nafar ham boshqa amniyat kuchlaridan shahid bo'lgan, u 6 nafar ham yaralangan. Oxirim xatimizcha joyiga edi-ki, undan 500 metr vaqt qolib bordik, fe'lan to'sibarlik qilibdik. Umidvormizki, 2 rus soyiga to'lib qolga 2 oydan buyon bor unisi bir ta'rifot bo'lsa, o'ylanib o'rdan chiqarsak. Xojag'or tuman yashovchilariga ko'ra, to'qnashuvlar ortidan ko'pchilik uy joylarini tark etishga majbur bo'lib, qo'shni tuman va viloyat markaziga muhojir bo'lishgan.
Shuningdek, aholiga ko'ra to'qnashuvlar jarayonida shahardagi bir qator do'konlar ham o't olgan, ammo rasmiylar bu do'konlarning Taliban tomonidan o't berganini iddao qilishadi. Ayni holda Taliban guruhining so'zchisi Zabiulloh Mujohid Twitter sahifasiga ro'y bergan to'qnashuvlarda viloyat hokimining 2 jiyani daxil 15 polis halok bo'lgan hamda Taxor viloyatining polis qo'mondoni ham yaralangan deb iddao qilgan. Lekin maqomlar bu iddaoni rad etishadi. Boshqa tomondan qo'shni Qunduz viloyatidan kelayotgan xabarlarga ko'ra, NATO quvvatlari tomonidan kuni kecha Qunduz va Aliobod arasida joylashgan shoy yo'lda amalga oshirilgan havoyi hujumda kamida 20 qurolli talib halok bo'lib, hamda 4 talib ham yaralangan. Shimol sharqiy viloyatlar bo'yicha polis qo'mondonligi tomonidan yuborilgan xabarnomada yozilishicha, halok bo'lganlar arasida Talibonning Qori Nosir va Qori Umar nomli 2 muhim qo'mondonlari ham shomil. Shuningdek, bu qo'mondonlikka ko'ra, Aliobod tumanining Anvartepa deb atalgan mintaqasida uyushtirilgan harbiy amaliyotda yana 4 talib ham aloq bo'lgan. Mubin G'afuriy, BBC, Kobul. Taxor viloyatining Tojikiston bilan chegaradosh bo'lgan Xojag'or tumanining Talibon nazoratiga o'tganiga asl dalil nima bo'lgan? Harchand Taxor viloyatining mahalliy rasmiylari bu tumandan Talibon chiqarilganini aytadilar, ammo aholi tuman qayta Talibon qo'liga tushishidan xavotirda ekanligini aytmoqdalar. Hamkori Mubin G'afuriy Xojag'or tumanidagi madaniy faol a'zolaridan va Taxor viloyatining sobiq viloyati kengosh a'zolaridan biri Mujibir Rahmon Roshidi bilan suhbat qilgan. Hali ham fe'lan toliblar aqarnishini yo qochib borayotgan holatiga shu asli sohaiki jelimxo'r va qazoq tog'oy qo'ltiq sohasidan urush boshlangan edi fe'lan. Nirohay amniyati, polis va urdu shurga dubora shu sohaya asisiga huzur topdi. Felan aslan muqovati yo'q. Jilimxo'r yo quruq degan qishloqlaringiz Xojag'or markazidan qancha uzoqlikda joylashgan? Xojag'or markazidan 6 ila 7 kilometr. Endi o'zingizni nazaringizga Xojag'orni Talibon nazoratiga o'tgani yoki Xojag'orni Talibon tasarruf qilgani asl dalil nima bo'lgan? Ular qanday qilib bu ulusvorlikni tasarruf qildilar? Dalil aslida shu taqriban 300 kishi polis mahalli mardimidan tashkil beradi va taqriban 40 yo 50 kishi polis millimiz bor, dar majmu 300 kishi endi bovar qiling 30 ruzdan berman deb ularni logistika holatidan ikmolat bo'lgan edi. Na qaysi muhimot urush holatiga bulardan himoya bo'lgan edi, na qaysi kandak yo urdudan bularni himoyatiga kelgan edi. Endi shu kishilarki men aytaman, muddati bir oydan beriman o'yga ham kelmasdan davomdor xat boqish edi va xasta bo'lgan edi. Shu bois bo'ldiki necha yil ilgari bular qaror istixboroti ro'yxatida istixborotdagi ma'lumot bergan edi. Toliblar hujum keltirsa bu biz mas'ul kishilarga payom sohani yetkazdik va polis mahallimiz shu tavonolik yo'qki bular ko'p kishilar xasta bo'lgan haddaqal muhimot holatidan egmol bo'lsa endi bovar qiling faqat bularni saloyi peshrafta yo shu urlayotgan o'g'layotgan nimadan tanho pikosi bor endi bir roket degan yo saloyi saqla aslan bu polis mahallini ixtiyoriga yo'q tanho saloyi xafifa bularni ixtiyoriga bor endi tong degan narsa bularni ixtiyoriga yo'q edi. Bir oxira shul bois bo'ldiki toliblar hujum keltirsa bularni ustiga muvaffaq bo'lsa. Toliblarning qurol aslahalari ma'lummi, ularda oldiga qanday qurol aslaha bor? Ha, ularda oldiga tonglari bor edi. Shu vasoyat davlatidan istifoda qilgich edi amalan shu. Biz ko'rdik, saloyi saqlasi bor edi hamma imkonot. Aniq bo'ladi aytolsangizki, Xojag'or ulusvorligida shu bugunni urushida qanchalik aholi zarar ko'rgan? Endi taqriban Xojag'or sohasiga minglar kishi uydan bejoy bo'ldi. Endi 2 bajo vaqtiga urush shuru bo'ldi, mardum uyini chiqorgan edi. Hatto zindaligi ham qoldi, o'zlarini jonini olib chiqardi. Va bugun ham amalan biz shu sohaga huzur topgan edi, ko'rdik. Endi o'nlar do'kon dar oldi burga. Ko'p mardim mutazarrir bo'ldi, qancha xisorat moli ko'rdi, joni ko'rdi. Endi bir ham 1 yil ilgari ham mardim Xojag'or darbadar bo'ldi, voqean bir katta zarba iqtisodiy sohaga urilgan edi, hatto do'konlari dorilgan edi.
اگر بونگا دولت دوباره توجه کمسه شاید تاغن هفته های آینده شگفت تکرار بوزده. Bu mardumda aytingiz o'y joylarini tark etib boshqa mahallarga ketdi deysiz. Qayerga ketganlar bular? Taxor markaziga kelganmi yo? Asi Movaroy Ko'kcha, Rustoq, Dashtiqala sohasi, Qo'jibozi sohasiga avora bo'ldi va bir aksar mardumimiz Ulusvali Bahorak markazi Toloqonga yaqa qo'shdilar. Hozir shahar qanday vaziyatga ega? Shahar to'joy g'animat, yaxshi, hech mushkul, qiyinchilik ko'rinmaydi mardum. دوباره شو حالت عادی که یک روز و شوز ایلگر زندلقه که شو حالت که آیسته آیسته اخشو بله افته. او از نظر اینزگه خوجاگار اول سوال لگه قنچه مهم اگر بو طالبان ازارت که واتسه قنده بر تهدیدلر کلده؟ اگر دولت توجه کمازه خوجاگار خدا نخسته سقوطیسه طالبلر وجوم کلترزه بساگه این تقریبا یه طول سوالی ماورای کوکچه رای مواصلاتی کاملا قطع بولده و خوجاغار سقوط دیده احتمال امکان تخار سقوط یماق این امکان با تخارم سقوط دیده ستواجه کماسه دولد. خوجاغار تومندگی مدنی فعال از آلردن بره مجیب رحمان رشیدی جنابلار بلند همکار مبین غفوری صحبت قلگنیده. فاریاب بولیتده طالبان بر یاش یگتنه باشنه کسکن. محلی مسئولرگه کوره بو یگت سمنگان یشوچلردن بولیب حاضر ایسا فاریاب ولیتنین زراعت فاکولتست درس اقیاریده. او سمنگان ولیت تومان کتیاتکان بر پاید طالبان تومانیدن موتردن تشوریلیب و اولدرلگن. سید لقمان گهریک شیرین تگاب تومانینین باشلیغیده. سیز کیفیت یمان بولگن اوچون ازر تلیمیز. افغانستان و هندوستان رهبرلر یعنی بربار اکی مملکتلر آرستگی علاقلن مستحکملشترشن تاکیدلده. افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی تشقیشلر وزیلیگینین استوری قصرین آچلش مراسمده کابل و ینگی دهلی اوز ملتلرگه همکالیک قلشگه جدی قرار آلشگن لیگین ایدکن. هندوستان باش وزیر هم بو مراسمده ویدیو کنفرانس آرقلی صحبت لب هندوستان تماندن افغانستان مردمگه همکالیک قلشنه تاکید لگن. تفصیلات لربرن همکار مبین غفوری. افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی بو مراسمده استوره نامل قصرنه قرولیش هندو ولکسینین قلگن همکالیگنه خوشقرشی لب بو اکی مملکت عرسته حاضرکی و تاریخی علاقلار بارسته سوز یلوده. غنی جنابلار کابل و ینگی دهلی عرسته که موجود دوستلیک علاقلارنه کنگ و مستحکم اکانه تاکیل لب هر اکال مملکت عرسته بولگن همکالیگلر بارسته فکر بلدرده. هر دو کشور در شرایط سخت و آسان اکی مملکت آسان و قطق شرایطلر هم در تاریخی دارولارده بربرلر بلن برگلیکتا بولیب ارکنلیگ و آباتلیگلر خصوصده همکالیگلر بارده دیده افغانستان جمهور رئیس محمد اشرف غنی. همکاری داشتن. شنیدید که غنی جناب‌لاری تنچلیک اورنیده ناقراریلیکلردن فایدالانایتگانلر تاریخی خطالرگه یوزمایز بولد دیب آگالندیرده. این حالا هندوستان باش وزیر ناریندرا مودی ویدیو کنفرانس آرقالی بو مراسمده هندوستان تماندن افغانستانده قلنگن فعالیتلاری بارسیده معلومات بیرب یعنی دهلی و کابل عرسیده همکاریلیکلرنه کنگایتریشنه تاکیللده. باشقه تماندن مودی جنابلاره استوره قصرنین قرولش هندوستان و افغانستان عرصدکی حاضرکی علاقلارنه تاریخی علاقلاریگه قوشلترده فکر بلدرده. افغانستان ده زورمانلگلردن تشقیر نرسلارنه کرول مایدگانلر بلسنلر که استوره قصرنین قیته قرولش حاضرکی دوستلگمزنه تاریخی علاقلارمزگه قوشلترده دیده مودی جنابلاره. استوره قصر بودن قریب بر اثر آلدن عبدالرحمنین بالاسه حبیب الله سراجنین دوریده قرولگن ایده. جمهور رئیس غنی جنابلارگه کوره بو قصر افغانستانی یعنی دیپلوماسی الگوسی بولیب هم ده هندوستان ولکسی بریتانیادن آلگن ارکینلیک کلیشونامسنه هم اینن شو قصر ده امزالگن ایده.
Aytanisha Isturay qasri ichki urushlar jarayonidan vayron etilgan edi. Buning qayta qurilishiga 5.7 million dollar xarajat ko'targan. Bu mablag' esa Hindiston o'lkasi tomonidan to'langan. Shuningdek, bu qasr 3 yil orasida qayta qurildi. Boshqa tomondan hozirga xalqaro maqomlarning Afg'oniston tashqi ishlar vazirligi maqomlari bilan uchrashuvlari ham aynan shu qasrda bo'lib o'tadi. Mubin G'afuriy, BBC, Kobul. Poytaxt Kobulda Afg'onistonda 3-chi tillarni qonundan amalga o'tish oti bilan yo'lga qo'yilgan seminarning 2-chi kuni bo'lib o'tdi. Bu seminarda mamlakatning 17 viloyatidan til mutaxassislari ishtirok etgan. Bundan asosiy maqsad ham bu tillarni rivojlantirish bo'lgan. Bugungi seminar mavzusi radio, televizionlarda o'zbek tilining vaziyati xususida, shuningdek, chopiy matbuot va internet xususida bahs bo'lgan. Biz seminarda ishtirok etgan hamkorimiz Humoyun Hadid bilan telefon orqali bog'lanib va undan bugun nima mavzular bahs bo'lgan haqida so'radik. Ma'rif sahifasida bo'lgan darsli kitoblar vaziyati haqida suhbatlandi va shuningdek oliy o'quv yurtlarida o'zbek departamenti kurikulami yo darsli nisobi haqida suhbat bo'ldi va bu to'g'ridagi bor kamchiliklar va qiyinchiliklar va muammolar haqida va tafsil o'sha sohalarda ishlayotganlar so'zlashdilar va har kim ishtirokchilar mavjud qiyinchiliklarga bir yechim yo'llarini taklif qildilar. Seminarning tushdan keyingi soatlarida axborot vositalarida, radio, televizion, matbuotda, onlaynda, ijtimoiy tarmoqlarda o'zbek tili o'rni qandayligi, qanchalik bu til me'yori ekanligi haqida suhbatlar bo'ldi va mutaxassislar, tilshunoslar, jurnalistlar har kim o'z navbatida fikr mulohazasini bildirdi. Mana endi yechim yo'li o'laroq nimani taklif qildilar? Suhbatlarda umuman kamchiliklar haqida yo shikoyatlar ko'p bo'ldi. O'zbek tili bir vohid til sifatida hozirga qadar tanilmagan. Har bir viloyatda, masalan, siz agar borsangiz oliy o'quv yurtida bir xil darslik kitoblar bor. Masalan, Maymanani oliy dargohida bir xil kitob dars beriladi. Tahorda borsangiz boshqacha, Badaxshonda borsangiz boshqacha. Bu eng bir katta muammo, masalan, ham ma'rif sohasida bo'lgan. Albatta, ma'rifda ba'zi bir ta'liflar bo'lgan, lekin kitob kamchiligi ko'p. Ammo oliy o'quv yurtida bu muammo ko'p katta. Shuningdek, rasonalarda ham, ya'ni axborot vositalarida ham ayni shundir bir muammo borligi yaqqol ma'lum ekanligi ta'kidlandi. Demak, har bir rasona, o'zbek tilida yo'yini bo'lgan rasonalarni o'ziga xos uslub tarjimasi bor. Endi seminarni 3 kungacha yerda ham muammolarni, ildizlarni topish haqida suhbatlashiladi va 4-chi kunda yechim yo'llar haqida. Albatta eng asosiy mavzu shuki, Turkiya hamkorligi bilan poytaxt Kobulda bir til markazi, ya'ni zamonaviy til markazi ijod etilmoqchi. Buni turkiyalik mas'ullar va'da qilishgan. Bu markazda tahqiqot masalalari, shuningdek bir tabiatli zamonaviy dastgohlar o'rnatiladi va bu yerda tilshunoslar ishga olinadi va hamma umidlar ana shu til markaziga qaratilgan. Agar bu til markazi ijod etilsa, ham oliy dargohlarning darsiy nisobida islohot kiritiladi, ham ma'rifga islohot kiritiladi, ham tahqiqot zaminasida yoshlarga mi yo mutaxassislarga zaminalar ijod etiladi va ham axborot vositalarini til muammolari hal etilishida ham shu til markazi chora-tadbirlar ko'rishi kutilmoqda. Humoyun Hadid edi, u bilan hamkorim Feruz Rahimiy suhbat qilgan edi. Ayni damda Mavlono Jaloliddin Muhammad Balxiy borasida tahqiqiy 2 kunlik yig'in Mazori Sharifda o'tkazildi. Bu yig'inda qo'shni mamlakatlardan ham ba'zi bir tahqiqotchilar ham ishtirok etganlar. Yig'in Balx viloyati hokimiyati, Afg'oniston axborot va madaniyat vaziri va Eko farhangi muassasasi tomonidan o'tkazildi. Bu yig'inda Mavlononing insoniy andishalari borasida to'xtalib, bugungi dunyoda uning inson do'stlik andishalarida ehtiyoj kattaligi to'g'risida ta'kid bo'lgan. Men bundan oldinroq Mazori Sharifdagi hamkorim Hayot Shaybon bilan telefon orqali bog'lanib, seminar qanday o'tgan haqida so'radim. Mazori Sharifda bugun Jaloliddin Muhammad Balxi yo Mavlono Jaloliddin Muhammad Balxi nomi ostida bugun 3 kunlik yig'in
مزار شرطه باشنده بو یغنده بو یغن البته ایکو تشکلات انده افغانستان اخبارات و مدنیت و عدلیگی چنینده که بلخونیت حاکمیت سامانده یغن تدبرلنگن یغنده اساس مقصد هم مولانا بارسته مولانا تنشترش و مولانا اندشالرانی بگنگی نفل یک جزش چنینده که مولانا کمیگه اقده و شو مسئله بارسته و تحقیقات اتکازش مقالرانی و اقش اچین بو یغن اتکازنده البته یغنده بطیرات منطقه مملکتلاره زنم آدملر گلشکنده دولت ملازملاره کتر دانشمندر استادلر هم اشتراک کتشه مولانا اقده بحث یشکده البته یغن چنینده که دوام اتده یک تگم یغن مزار شرطه اتکازلده shuningdek bu yig'inda Mavlono hayoti haqida Mavlononing mazori sharifiga Balxdan Turkiyaga hijrat qilgani shu borada ham teatr namoyishlari o'tkazildi teatrda ham Mavlononing saxta tug'ilganligi masalasi va buradan hijrat siyosiy mojarolar sabab hijrat qilgani majburiy hijrat qilgani borasida bular teatr va shunday sanalar namoyishlar o'tkazildi va shuning musiqa ham o'tkazildi musiqa ohanglari ham Mavlononing she'rlaridan o'rin olgandi keyin Mavlononing Iron va Turkiya meros sifatida sabt etilmasligi borasida rasmiylar ham ta'kidlashib o'tdiki bu Balxda tug'ilgan Afg'oniston uchun yo Balx uchun dunyo merosi nimasiga Shayponjon, bu kabi o'ltirishlar, bu kabi seminarlar qanchalik Mavlono shunoslikka yordam beradi? Bu seminarda asosan Mavlono haqida qaysi bahslarga ko'proq ta'kidlandi? Bu yig'inda asosan Mavlono nomi ostida yo Mavlononi tanishtirish, Mavlononi bilan tanish nomi bilan o'tkazilgan bu yig'inda Mavlononing insoni, insonparvarlik andishalari Mavlononing insonga nisbatan hurmati borasida ko'proq nima bo'ldiki bor bu hozirgi naslga yaxshiroq o'rgantilsin shu dunyo hozir mojaroga aylanib ketyapti agar shunday fikrlar andishalardan Mavlono fikrlaridan hozirgi zamonda biz foydalansak albattaki buni ta'siri hozirgi naslga katta ekanligini bu yig'in ishtirokchilari ustozlari va boshqa mamlakatlardan kelgan odamlar ta'kidlab o'tishdi Hamkorim Hayot Shaybon edi. G'or viloyatida 6 mingdan ortiq savodsiz ayol o'qish va yozishni o'rgangan. Ayollar 9 oy jarayonida 252 markaz orqali dars va ta'lim ko'rganlar. Hamkorim Humoyun Hadid savod o'rganish markazlarida ishtirok etgan ayollar va mahalliy rasmiylar bilan suhbat qilib, mana bu lavhani tayyorlagan. Bu ayollar G'or viloyatining savod o'rganish idorasi tomonidan ijod bo'lgan markazlarda 9 oy dars o'qishgan. Bu viloyatning savod o'rgatish idorasi mas'uli G'olom Rabboniy hadafmandi aytishicha 6131 ayol G'or viloyat markazi Firusku shahri hamda Davlatyor va Tayvara ulusvolliklarida yo'lga qo'yilgan 252 markazda ta'lim ko'rgan. Мо имрӯз фароғати 6131 нафар хонум аз курсҳои савод омӯзӣ. Биз бугун саводли бўлган 6131 аёл фароғатини нишонладик. Саводли бўлган аёллар энди ўз болалари савод даражасини кўтаришда ҳамда ўз ҳақ ҳуқуқларини тониб олишда бу имкониятдан фойдалана оладилар. Ҳозирга қадар Firusku шаҳрида 144 савод ўрғатиш марказ фаолдир ва 4 ойдан сўнг Bu markazlar darsi tamom bo'ladi. Ayollarni savodli bo'lishlari bilan o'lkamizda savodsizlik yo'qolishiga ham umid bildiramiz deydi hadafman janoblari. G'or viloyati savod o'rgatish idorasi mas'uliga ko'ra hozircha bu viloyatda yo'lga qo'yilgan 144 markazda 3600 erkak va ayol ham savod o'rganmoqda. 20 yoshda bo'lgan Najiba xonim 9 oy shu markazlardan birida savod o'rgangan. Taqriban 9 oy dars qildim. Kursim savodli. Savod o'rganish kursida qarab 9 oy dars o'qidim. Hozir yozmoq va o'qimoqni yaxshi bilaman. Hamda 5 vaqt namoz farz sunnatini ham o'rgandim. Endi hatto yosh bolalarga Qur'oni Sharif va savod ham o'rgata olaman deydi Najiba xonim. Ayollarni savod o'rganishi G'or viloyatida din olimlari tomonidan ham olqishlangan.
مولوی عبدالوهاب که کوره اولکده ایاللر سوادی بولشه کبکی نمو اما و قینچلکلرنه برطرف ایتشده سمرالی درده فکر بلدرده. اگر او خواهر ما یا مادر ما یا همسر ما اگر با سواد با... اگر آنمز یا سنگلمز و یا هم قزمز سوادی بولسه اون شرعی حق حقوقی هیچ وقت ایاق آستوده بولمیده. اکنچیدن ایسه برچه اسلامی و قانونی حق حقوقدن هم بخبر بولده و هیچ وقت هم بر ارکک تماندن عذیت و آزار بولیب و زوروالک که هم دوچ کلمیده دیده بودین عالمه. غور ولایته افغانستانین قشاق و ازاق تشکن ولایتلردن بردر. بو ولایتده ایاللرگه قرشه زوروالکلر هم تیز تیز کزاتلیب کلمقته. مدنی فعاللر غور اکثر یشوچلر سوادسیزلیگی بو ولایتده کپلب اجتماعی قینچلیک و معمولرگه سبب بولگنه تاکیدلب ایاللرگه قرشه زوروالکلر عاملردن بره شو سوادسیزلیک بولگنه هم الاهیده ارغولیدلر. غور ولایت مدنی فعاللردن بولگن حسن حکیمی جنابلره. یکی از مشکلات عمده سر رای زنان امروز در جامعه غور بی‌سوادی است. حاضر که کنده غور ولایت ایاللر قرشیده ترگن این اساسی معمولردن بره سوادسیزلیک در. بگنلر غورده ایاللر ترمش ارتاق اختار قلشتن محروم. میراث حقدن و شنوندیک برچه شرعی و قانونی حق حقوقلردن هم محروم قلگن. بونه اساسی عاملردن بره ایاللرن سوادسیزلیگی در. هر قنچه که اولکمزده سوادی ایاللر سانه کپایی برسه زوروانلیکلر هم کمایب و اولر اوز قانونی و شرعی حق حقوقلرگه قل تپالدلر دیب تکتلشده بو مدنی فعال. غور ولایت ده ایاللرگه قرشه زوروانلیکلر تیز تیز کزتلیب کلرکن. بندن قریب 3 هفته آلدن 6 yoshda bo'lgan bir qizaloqni bir duoxon mulla otasidan sotib olib, uni o'ziga nikoh qildi. Polis mavzudan xabar bo'lganidek, duoxon mulla va qiz otasini qo'lga olib, mahkamaga topshirdi. Mahkama mullani 6 yil va qiz otasini ham 3 yil ozodlikdan mahrum qildi. Humoyun Hadid, BBC, Herat. 16 کنلیک ریو 2016 اولمپیک اوینلره تنتنالی مراسم بلن اوز نهایسیگه ایتده. خلق را اولمپیک کمیتسی رهبره برازیل احالسینه اوینلر قهرمانه و یر یوزدگه مردمنین آلتن مدالاری دیگه انوان قلده. اوش اولمپیک ده 27 جهان ریکورد و 91 اولمپیک ریکورد ثبت ایتلگن. و تفسیر را تینگلین. Braziliyaga xos sho'x musiqa va samba raqslariga boy 3 soatlik yopilish marosimi kecha Marakana stadionida bo'lib o'tdi. Xalqaro Olimpiya qo'mitasi prezidenti Thomas Bach Rio Olimpiadasini hayratlanarli Olimpiya o'yinlari deb ta'rifladi. Bu yerning janubiy yarim sharida tashkillashtirilgan birinchi, Lotin Amerikasidagi esa ikkinchi Olimpiada bo'ldi. Rio 2016 Olimpiadasi 5 avgustdan 21 avgustgacha 16 kun davom etdi. Unda rekord darajada ko'p, ya'ni 207 mamlakatdan 11303 sportchi qatnashdi. Rio Olimpiadasida ilk bor Kosovo va Janubiy Sudan deb nomlangan mamlakat sportchilari ham ishtirok etdilar. Rio 2016 Olimpiada o'yinlari qator mojarolar bilan boshlandi. Braziliyaning o'zida siyosiy inqiroz yuzaga kelgan idoriy fasod janjali sabab jumhur rais Dilma Rousseffni may oyida vaqtincha lavozimidan chetlatdilar. Olimpiya o'yinlari masalasini vitse-prezident Michel Temer ochib berdi. Bu paytda mintaqada Zika virusi ham tarqalgan, shu bois Braziliyadagi o'yinlardan oldin xavotirlar ham yuzaga kelgan edi. O'yinlar arafasida Rossiyada sportchilarning doping qo'llashi davlat miqyosida qo'llab-quvvatlanadi degan xulosaga kelingan hisobot ham e'lon qilindi. Mamlakatdagi kambag'allik va jinoyatchilik darajasining baland bo'lgani sportchilar hamda mehmonlarning bu mamlakat ko'chalarida emin-erkin sayr qilishlariga to'sqinlik qildi deb yozildi. Barcha qusurlariga qaramasdan Braziliya Olimpiada o'yinlari yorqin hamda esda qolarli olimpiadalardan biri bo'ldi deb hisoblashdi ko'pchilik. Rio Olimpiadasida 306 oltin medal qo'lga kiritildi. Eng ko'p medallarni Amerika Qo'shma Iyoloti qo'lga kiritdi. Rio 2016 yil Olimpik o'yinlar haqida tingladingiz. Bugungi barnoma shu bilan o'z nihoyasiga yetadi. Kelasi kun ushbu soat va to'lqinlarga uchrashguncha xayr, omon bo'ling.